biz o'zimiz noldan boshlashga majbur bo'lganmiz. Qishloqda, o'sha bir oddiyda turib turganmiz. Ular ikkita xonasida, biz ikkita xonasida yashaganmiz. Xo'jayinim bilan biz har doim birgamiz. Bir-birimizni qarashimizdan tushunamiz. 100 ga yaqin gulim bor. Biz bir kunda 50-60 ta zakaz chiqaramiz. Daromadimiz anchagina yaxshi. Bir yilda 50 ming dollar daromadimiz bor. Efirda To'raxonov. Bugun